Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xolislik va biznes Telegram va YouTube kanallarimizni kuzatib boradigan aziz muxlislarimiz va aziz endi kuzatib borayotgan aziz do'stlar. Bugungi videomizdan ma'no shuki, kommentariyalarda savollar kelib qolyapti. O'zingiz videolaringizni chiqarmayapsiz. Qolaversa, tuxum foizlarini aytib yuboring degan. Hozir shu bugungi videomiz shu ma'noda bo'ladi, o'rtoqlar. Bu tomonda o'sha aytib o'tganimizdek qora tovuqlarimiz o'qay zotlik. Buni ham bir bor ko'rsatib o'tib ketishni niyat qildik. Mana bu qorachamizdan chiqayotgan ma'lumotlar. Qorachamiz ya'ni zotlaridan. Mana bularimiz o'rtoqlar ko'k tovug'imiz shu zotdan. Jo'jasi 11 ta hozirgi kunda. Hozirgi kunda 15 kunlik bo'ldi bular. Holati mana yaxshi holatda, sifatli, hammasi sog'lom, vitaminlar o'z vaqtida bo'lyapti. Mana bu yashigimiz oldingi videolarimizda aytib o'tganman. Yashig uslubidagi tuxum ginizomiz. Ya'ni buni ichida ukloni bor. Tuxumni ichiga kirib tug'adi. Yetki yumalab tushadi tuxumi. Yumalab tushgandan keyin bu yerda yashilni ko'tarib, ochib, tuxumni terib olinaveradi, yana yopib qo'yilaveradi. Bu tuxum yeydigan tovuqlar uchun spesialni. Bizda tuxum yeydigan tovug'imiz yo'q, prosta qo'llanma uchun qilib yasaganmiz. Oldingi videolarimizni ko'rsalaring, buni haqida to'liq ma'lumotlar bor. Qolaversa, bu zotli tovuqlardan nasl olmoqchi bo'lganlarga tuxum yig'inmoqchi bo'lganlarga kurk bo'lib qolishini oldin oladi. Ya'ni kurk bo'lib qolishi kechroq bo'ladi. Tuxumni bitta joyga tug'ib yuraversa, o'sha yerga bosib qoladi, kurk bo'lib qoladi. Bu jo'jalarimiz chiqadigan xonasi. Quyosh chiqqanda qo'yib yuboramiz baqa. Bu tomonimiz o'sha tovuq lomin sendi zotlarimiz. Ikromjondan olib boqqan jo'jalarimiz. Bularni 105 kunlikda olib kelganmiz. Bulardan mana shu xonamizda 500 ta, 10 takan 500 ta jo'ja qamaganmiz. Xabarlar ham bor, videomiz davomiy kuzatib kelayotganlar bilishadi. Mana bu tomonda ham bor edi. Mana setkalari turibdi hozircha. Yig'ishtirib tashlaganmiz. Bu tomon 3 qatorida, 3 etajida. Bularda tajriba uchun boqildi. Shahar sharoitida qanchagacha sasiydi deb. Hidi chiqadi deb. Biz basseyn uslubimizda qo'lladik. Basseyn uslubimiz o'z natijasini berdi. Xudo xolasa zo'r. Bugun hali basseynni suvini almashtirganmiz. E'tibor bersanglar, 3 yillik 3-4 sm suv quyib qo'yilgan xolos. Axlati tushib, suvda ichiga tushyapti mana, e'tibor bersanglar. Suvda ichiga cho'kadi, hidi chiqmaydi shu bilan. Agar suv bo'lmasa, mana shu yerda qoladi axlat. Mana shu axlatni sasiydi. Mana shu axlatini qancha ko'p bo'lsa, shuncha shikoyat ko'payadi hididan. Bu uslubimiz oldin videolarda aytib o'tganman, O'zbekiston, Osiyo, Piyol, Yevropa, hattoki jahonda ham ko'rmaganman bu uslubni. Basseyn uslubi suv to'ldirib tagiga tovuq boqishdi. Bu tajriba asosida qilingan, o'z natijasini berdi o'rtoqlar. Zo'r samara berdi. Mana hidi yo'q umuman tovuqxonamizda. Mana hozir 2-3 ta qadrdonlarimiz ham kelib ketishdi. Sabab mana eshik ochiq turibdi o'rtoqlar. Eshikni bag'da mana bu devorni ag'ida qo'shnimiz uyi. Qo'shnimiz so'rida o'tirishadi shahar sharoitida. Bilasizlar, 4-5 sutli hovlilar aksariyat, bo'lmasa 200 sutli uylar ham serob. O'shaning hisobiga hidi birpasi bilinadi. Buni yemiga kelsak o'rtoqlar, yemini mana e'tibor bersalaring, o'sha ratsion asosida tayyorlangan, o'zimiz tayyorlagan yem, o'sha 13-14 xil masalliqlardan tayyorlangan, vitamin, minerallardan tayyorlangan. Video bu yem tayyorlashlarda oldingi videolarimizni ko'rib borsanglar ham, har bir joyda yem tayyorlashgacha qo'yib borganmiz videolarni. Baliq berishlarda, qishki videolarimizda baliqni qanday tayyorlashlarda, baliqni atqodlardan pishirib berishlarda hammasini videosini qo'yib borganmiz. Ko'rmaganlar vaqt bo'lganda kirib ko'rsalaring, hamma ma'lumotlar bor o'rtoqlar.
Telegram grupamızda savollar ko'payib qolyapti o'rtoqlar. Yana bir ma'lumotda yana qaytarib o'tib ketay o'rtoqlar. Qiziqtirganga shu sohaga qiziqqan savollar bo'lib qolsa Telegram grupamizga o'tib yozishlaringiz mumkin. O'sha yerda mutaxassisimiz Ikromjon vaqt bo'lganda to'liq javoblar berib kelishyapti. Undan tashqari 3 ta, 4 ta, 5 6 ta mutaxassislarimiz bor. Savollar yerda qolmayapti, xudo xolasa e'tiborsiz qolmayapti. Savollarga javoblar berib borishyapti mutaxassislarimiz, jonlari sog' bo'lsa hammalarini. Gruppamizda 600 tadan ziyod obunachimiz bor. Bemalol savol javoblar bo'lyapti. Bular mana e'tibor bersangiz hansillash paytiga keldi. Tashqari masalan tashqaridan bu xonamizning harorati 10 gradus farq qiladi, 10 gradus salqin. O'shanda ham masalan tashqariga 35 gradus bo'lsa, bet hozir 25, 25 da o'sha og'zini ochib hansillayapti tovuqlar. Sababi nima deilsa, xona issiqlik qilyapti. Bundan maqsad bularda yaxshi natijaga erishish uchun xonani haroratini bir xil mo'tadil o'zini belgilangan gradusga qo'yib berish kerak. O'shanda bular 100% tuxum turadi. Hozirgi kunda menda 10 kun adashmasam 15 kun ham bo'ldi. Mana shu tovuqlarimiz soni berishda 40 ta olib qo'yganman hisobga tovuqlar. 15 kun oldin 39 ta tuqqan o'rtoqlar. Bundan buyog'iga har kuni 40 ta tuxum tug'yapti. Bugungi tuxumimizni mana 40 tani hozir olib rafa qo'yib qo'ydim. Bunisi oldingi kunlarga mana shu hozir 5 kilitgacha o'tadi. 5 kilitgasini ertalab o'g'ilchalar olib ketishadi do'konga. Keyin yuqorimizdan mijozlarimiz ko'p iltimos qilishyapti. Bugun kelib tuxumimizni именно mana shu o'zimizni tuxumimizni, mana shu tovuqlarimiz tuxumini so'rab kelayotganlar ko'payib boryapti. Sababi tovuqda tovuq fermani tuxumini ham sotishadi o'g'illar, o'shalarni ro'para qilishsa uka o'zlaringni tovuqxonalaringda tovuqni tuxumidan bering, biz tajriba qilib ko'rdik, nisbatan yaxshi chiqyapti fermanikidan deyishyapti. Sababi nima deyilsa, uni masalan fermani yemi, bu ham fermani yemini yeyapti. Sababi nima deyilsa, bunga plus bir mahallaga uydan chiqqan po'choqlar e'tibor beringlar. Aksariyat po'choq, boshqa narsa emas. Po'choqlar yozgi kunda mana kompotlar qilinganda, kompotni olmasi bor, o'rigimi, nimaki bo'lsa, qoldiqlarini danagini ajratib, maydalab ular berilyapti. Sovuzi po'choq, kachka po'choq, piyoz po'choq, xullas po'choqlar kamayib ketganda, sabzavotlarni maydalab berilyapti bir mahalliga. O'shani hisobiga oldingi videomizni bir o'tgan haftami oldingi haftami videomizni qo'yib video chiqarganini ko'rmagan bo'lsanglar ko'rsalaring o'shanda ham shu sohada aytib o'tganman. Realni faktlar bilan buni tuxumini pishirganman, firmani bitta tuxumini, buni bitta tuxumini ikkitadan. Ikkita bundan, ikkita firmani tuxumidan, ikkita mana bu o'xil ko'k tuxumdan pishirganman. Bularni tuxumini ushlab ko'rsam yumshoq chiqqan, oqi. Biziki ham yumshoq chiqqan, bunikiga nisbatan sal qattiqroq bo'lgan. Fermani tovuqni tuxumini pishirib, oqini ezib ko'rganimda, o'sha videoda ham ko'rsalaring bo'ladi, nisbatan qattiq edi bulardikidan. Agar yana 10 minut yoki 5 minut ko'proq qaytarilsa, qaynatilganda rezinka simon bo'lib qolardi. Qattiq plastmasdi, yumshoq plastmasga o'xshab qolardi. O'shani hisobiga fermani tuxumini farqi bor sizlarga deb biznikini olishyapti. Buni tuxumini, o'sha uni tuxumini yeb ko'rganimizda o'sha videoda ko'rsalaring bo'ladi. Bu bilan fermani tuxumini men yeb ko'rib farqini bilmadim mazasida yoki mana buniki borligigamikin. Buniki nisbatan ancha shirin mazali bo'ldi. Bu ko'k tuxumini mazasi, tuxumini mazasi bularnikiga nisbatan. Bularniki firmanikiga bir o'xshash bo'ldi. Bir xil summa bo'lib menga shuna tuyuldi. Hozirgi mijozlarimiz, klientlarimiz sizlarniki firmanikidan yaxshi ekan, shuni tuxumidan bering deb kelishyapti do'konga. Sababini hozir aytib o'tdim. Po'choq bir mahalliga. Po'choqda keyin o'rtoqlar berayotganda rakushka qo'shib beraman. Ya'ni shuni aytib o'tay o'rtoqlar. Rakushka qanday narsa deysiz? Mana bu
toshli maydasiga o'xshagan rakushka deyiladi. Bozorda sotadi buni. Toshli maydasiga o'xshaydi rakushka maydasi. Shuni sepib, po'chog'i ustiga aralashtirib, mana bu yerda tuz bor. Tuzdan sepaman, ma'lum miqdorda, o'zini normasiga yetkazib. Aralashtirib, keyin beraman. Agar po'chog'ida ikki mahal berilsa, misol uchun, shu rakushka nimalarni qo'shib berilmasa, bularni tuxumida kalsiy kamayib ketadi, o'rtoqlar, tuxumini po'chog'i yupqalashib ketadi. Sintez sinaydigan bo'lib qoladi. O'shaning hisobiga rakushlarni qo'shish kerak po'chog'iga boshqa yem berilganda. Qolaversa, o'rtoqlar, ko'pchilik guruhimizga savol kelib qolyapti, Telegram guruhimizda. Tuxum foizi kamayib ketyapti tovuqlarimni. Uy sharoitida boqayapman, yer sharoitida deb. Nima sababdan bo'larkan degan savollar kelib qolyapti. Tuxum sharoitini, tuxum foizini kamayishiga birinchi o'rinda ratsiondan bo'ladi o'rtoqlar. Ratsionga e'tibor berish kerak. Men ko'p aytaman, keyin oqsilli yemdan beringlar. Tovuqlarga da ko'pchilik aksariyat makka bug'doy shu po'chog'i yerdan chiqqan o'tlardan beriladi. Oqsil kam bo'ladi ularda. Ular vitaminli yemlar, oqsili kam bo'ladi. O'shaning hisobiga tuxum foizi kamayadi. Oqsil nima bo'ladi deilsa, oqsilni men qopalcha qilib tushuntirib bersam, oqsil bu go'sht mahsuloti hisoblanadi. Ya'ni go'sht bo'ladigan. Ya'ni paylarga, muskullarga ko'paytirilgan go'shtini ko'paytirilgan modda bo'ladi, bunday aytganda. U qaysi yemda bo'ladi? Go'sht mahsulotlarida bo'ladi, o'rtoqlar. Tuxum mahsulotida bo'ladi. Baliq mahsulotida bo'ladi. Bu tuxumlarimiz ham tovuqlar uchun. Baliq mahsulotida aksariyat oqsil ya boy bo'ladi birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda kalsiy, fosfor, makro elementlarga boy bo'ladi. O'shaning hisobiga baliqda go'shini tavsiya qilardim. Hozirgi kunda baliqda go'shi baliq sezoni bosligi uchun baliqxonalar ko'p yopiq. Baliq topolmayotganlarga yana maslahatim, yem sotayotgan joylarda aksariyat katta yem sotayotgan joylarda baliqda uni bo'ladi. Baliqda unini ratsionga qo'shib bersalaring, ana shunda oqsil yetarli darajada bo'ladi. Tuxum foizi oshishiga yordam beradi. Mana bunda tuxumni o'zini bersa ham, mana shu ham o'sha oqsilga boy tayyor oziqa hisoblanadi. Buning ichida buni tarkibida tuxumda oqsil, yog', hamma narsa yetarli, kalsiy, hamma narsasi bor hisoblanadi. Mana bu ro'yxatimizda mana e'tibor bersalaring, mana bitta soya deb turibdi. 2,5 kilo deb yozilgan. Soya nimaga soya qimmat, nimaga soya qo'shish kerak yemiga deilsa, soya yemini oqsil ishlab beradigan yem hisoblanadi. Oqsilga boy hisoblanadi. Yemlarni ichida makka bug'doy anasi ichida. O'shaning uchun soya narxi qimmat bo'ladi, ham talab katta bo'ladi. Baliq unini qo'shilgandan keyin o'rtoqlar soyani qo'shmasa ham bo'laveradi. Soyasiz ham chiqaveradi. Baliqni o'zini go'shini bersa ham soya qo'shish shart bo'lmay qoladi. Chunki baliqda soyadan ham soyani beradigan oqsildan ham ko'p kaloriyasi kuchli. Tuxumda ham xuddi shunaqa o'rtoqlar. Tuxumda ham unda o'zini bersa, bu tuxumimizga hozir eski kelganda aytib o'tdik, bu tuxum qanaqa tuxumsa, bu sotilayotgan tuxumlar emas. Bular tovuqlar mana tasavvur qilib kurk bo'lib qolgan, tagida 5ta 10ta tuxumi bilan yotib qolgan. Endi yaxshi kurk bo'lib olish uchun 2-3 kun tagida turgan. Undan keyin bu tuxumlarni olib, o'rniga boshqa tuxumni, haqiqiy tuxumni qo'yishgan, bu tuxumlar chiqarib yuborishgan. Ana shu tuxumlarni pishirib ularga beramiz. Haqiqiy oqsil bo'ladi, haqiqiy tuxumini rivojlantirishga, ko'paytirishga yordam beradigan masalliq bo'ladi. Fermalarga kelsak, bularda tuxum foizini aytib o'tdim, o'rtoqlar 10 kun, 15 kun oldin 39 ta tuqqan, jami tovuq soni 40 ta,
Qumdan bu yog'iga har kuni 40 ta tuxum beryapti. Hozirgi kunda ham mana shanchilayotgan paytida ham. Endi arada 5 kun tafovuti bilan 2 marta 41 tadan tuxum berdi. Oldingi videomizni ko'rgan bo'lsalaring aytib o'tganman. 41 tadan tuxum bergan. Foizga bo'lsak 102.5 foizga to'g'ri keladi. O'sha darhaqiqatda tafovuti bilan 2 marta bergan o'sha kunlari. 102.5 foiz tuxum tug'dirish to'xtaniga bu fakt bu o'rtoqlar bor narsani gapiraman. Bundan buyog'iga har kuni 40 ta tuxum olinyapti. Bularda rasxoti qanaqangi deyilsa, men qisqa ma'lumot berib o'taman tag'in. Videomiz cho'zilib ketyapti, ming bor uzun. Bir kunda o'rta hisobda aytsam, o'rtoqlar 500 so'mlik rasxot har bittasiga 500 so'mlik yem yeyapti. 500 so'mlik yem yeyapti. Tuxumimizni kletkasini 1000 so'mdan banga qaytib kelyapti puli. Ya'ni 1000 so'mdan sotilyapti bitta donasi. O'zimizning do'konimizga. Endi 2-3 to'rni qo'shib sotishsa kerak o'g'illar, unisi menga qizig'i yo'q. Foydasini olgin deb nima qilamiz. Bir kunda tuxumini hisoblasam 40 ta tuxum bersa 40 ming so'm pul bo'lib kelyapti. 20 minglik yem yeyapti. 20 ming yem 40 ming bo'lib kelyapti bir kunda. 40 ta tovuqdan bir kunda hisoblasam 20 ming so'mdan pul qolyapti. Endi agar shu 400 ta bo'layotgan bo'lganda yozda kunida issiq havoni issiq kunida 20 ming emas 200 ming kuniga daromad berayotgan bo'lardi. Endi mana shuni 100 ga ko'paytirsa nima bo'ladi desa 4000 ta tovuq bo'ladi. 4000 ta tovug'imiz mana bechoralar yerda pipalangan kabi setkada pipalanyapti. E'tibor bersalaring, yerga muhtoj bo'lib ketdi bular. Banallarni massaj qilish uchun setkada pipalanyapti. Endi 4000 ta boqish uchun o'rtoqlar bu chekkaroqda joy bo'lish kerak. Aholi yashamaydigan joy. Hamma sharoitlar qilingan bo'lishi kerak. Ventilyatsiya, gofra hammasini qilib, ishchilar bo'lishi kerakdi. Firmalarda o'shaning uchun daromad kam qoladiki, sababi nima deyilsa, kamida bitta bo'lmasa ham ikkita odam ishlaydi 4000 talik joyda. İkita adam ishlagandan keyin kami 3000 bo'lmasa 4000 5000 oylik beriladi o'sha ishchilarga. Yedichisi bor. Bir boringki, bir oyiga 10 million o'sha ishchilarni o'ziga ketadi. Endi xabarlar bor, svetlar oshdi, gaz, suvlar oshdi. Svetlar oshganini hisobiga u natural joylarda o'zi solig'i hozir falon pul bo'lib ketgan, uni ko'pchilik biladi, yeri borlar. Solig'i yer noturardiki oshib ketgan. U soliqlar to'lash kerak. Svetga, suvga to'lash kerak. Har tomonlama rasxot ko'pligi uchun firmalarga nisbatan bunaqangi hozir masalan 500 so'mlik yem yesa, 1000 so'mlik sotilsa 500 so'mdan daromad qoladi degan narsa xato bo'ladi. Ularning rasxoti o'ziga yarasha ko'p bo'ladi. O'shaning hisobiga firma degilarga ham Alloh sabr bersin, kasbkorlarga barakot bersin deymiz. Biz uy sharoitida bo'lsak, agar mana svetlarimiz yonib turibdi, suvimiz onda-sonda bir ishlaydi, uy byudjetidan ketadi bular, hech qancha rasxot bo'lmaydi. Farqi bo'lmaydi. O'shaning uchun uy sharoitida boqsa, daromad nisbatan yaxshi bo'ladi. Endi menda 100% tug'yapti. Ko'pchilikka men va'da bermayman. Hammada 100% tug'adi deb. Menda 100% tug'gani bilan boshqalarda 80-90% tug'ishi mumkin. O'shaning hisobiga 100% ligiga xulosa qilmaysizlar. U bir 100% tug'dirib olish uchun o'ziga yarasha tajriba bo'lishi kerak odamda, o'ziga yarasha ma'lumot bo'lishi kerak. Tovuqlarga tovuqlar olib kelib qamab qo'yib, donini sepib qo'yib, 100% tuxum tug'adi degan narsa bilan ish boshlash noto'g'ri bo'ladi. O'ziga yarasha mehr berish kerak ularga. O'shanda zo'r natijalarga erishsa bo'ladi. Bizni musofirlarda ham Rossiyalarda aksariyat muxlislarimiz ko'p kuzatishadi. Jonlari sog' bo'lsin, doim duodamiz. Qalban
Allah müşküllerini asan kısın, uzun panahını asırasın. Musafirde yürüş asan bas, musafirde yürüp öyle tebrik etmiş. Bunlar hatta da uzun ziyerlerimizden var. Hemenlerine Allah panahını tinçliği hatırcanlığı sorup kalanız. Ahmetlerini bilsin, ne unutulmasın. Kogenlerimizde hem şehirler hem yurtlarımızda kasıpkırlığı Allah bereket versin. Bu videolardan maksat foyda qilishi biz oldin juda ko'p aytganman. Bu videolarimizdan maksat tajriba, ya'ni bu tajriba xalqqa ko'rsatish uchun tajriba. Buni 100% o'zim natijalar bilaman bularni. 100% tushunib tajribadan o'tkazib bo'lingan narsalar faqat ko'pchilikka ma'lumot bo'lsin degan narsa bilan shu narsalarni joylaganman shu yerga. Yozgi kunida mana shu tomonda ham o'zi to'laydi, hali aytib o'tgandim, mana bu yerlikda ham setkalar bor edi. Bularni kometr tashlaganimga sabab bu tomonga zofra qo'yishim kerak edi planda, bu tomonga ventilyator qo'yishim kerak edi. O'shanda bularga haroratni pastlatib berishim kerak edi yozgi kunida. Qarasam tovuqlarimizni qadrdonlar so'rab sotilib ketib qoldi, uni ustiga narxlar oshib ketdi, svetlarning narxi. Bu ikkala aytgan narsam ham svetga bog'liq. Oyda oxirida mijg'adovligidek qilib naloh chiqarib qo'ymasin deb keyin o'shasiz ham boqib ko'ringlarchi deb boqilyapti. Bu sohada mana shu havoni issiqligida jaziramada boqilsa gofrasiz shu holatda boqilsa 10% o'rta sifatda 80% tushadi yozda chillalarida. Bu narsa boshqa firmalarda ham tajribadan o'tgan 80% gacha tushadi. Gofra ventilyatorlarda turgan tovuqxonalarda 95-97% gacha tuxum olinavergan. Bitta partiyada bo'lgan tovuqlar faqat bitta xonada gofrasiz, bitta xonada o'sha gofra ventilyatori bo'lgan. Salqin xonadagisi 97% gacha tuxum bergan. Ventilyator qo'yilmagan xonadagi tovuqlar 80% tuxum bergan yozgi kunida. Bu tajribadan o'tgan o'rtoqlar. Endi bizga 80% ga tushirmaymiz. Xohlasa tushsa 90% ga chiqib tushadi yozgi chillasida. Imkon qadar salqinlashtirib beramiz. Bu xonasiga kamerasiga 3tadan qo'yishimizga ham sabab mana har birta kamerasida 3tadan tovuqlar bir-biriga tegib bir-birini issig'iga issiq harorati oshib ketmasin hisobiga 3tadan qamalgan. Bularda harorati yozgi kunida ham qishgi kunida ham o'rtoqlar o'rta sifatda 18-20 gradus qilib berish kerak bularga. Ana shunda aktiv holatda bo'ladi, sog'lig'i zo'r bo'ladi, tuxum foizi oshadi, bemalol tug'adi. Oddiy misol bitta muammo bo'lib turgandan keyin har kim hattoki bularda jonida muammosi issiqlik bo'lgandan keyin уже issiq havoda organizmida ovqat yeyish ishtahasi pasayadi. Bunday aytganda ishtaha pasayib ovqat kam yegandan keyin tuxum foizi ham kamayadi. Oddiy misol odamni o'ziga bog'lab ko'rsak, birorta joyingiz og'rib turgan bo'lsa ishtaha ham bo'lmaydi, kayfiyat ham bo'lmaydi, har tomonlama minus bo'ladi. O'shani hisobiga bularga muammo bo'lmasligi kerak. Muammo bularda hozirgi kunda yozgi kunida va qishgi kunida harorat bo'ladi. Birinchi ochiriqda haroratini 18-20 qilib berish kerak. 18dan 20 gacha. Ikkinchi ochiriq, ikkinchi nimasi? Mana bu tagini e'tibor beringlar. Ba'zi xona tovuqxonalarda hid o'ta yuqori bo'ladi. Hidda bundan o'ziga yarasha o'gat chiqadi, gaz chiqadi. Mana shu gazdan bular nafas oladi. Ana shu ham bularga muammo bo'ladi. O'pkasi gazga to'ladi, ana shu ham muammo bo'ladi. Bular jonivorlar aytalmaydi. Bu tovuqxonada yarim soat yurgan odam yarim bo'lib qoladi uni xudoga. O'sha tovuqxon firmalarda. O'shaning hisobiga yana ham firmalarda o'sha ventilyatsiya ishlab turadi, hidini chiqarib turadi tashqariga. O'sha holat bo'lmasligi uchun xonani ham haroratini va tozaligini hiddlari kam bo'lsa bular erkin nafas oladi, sog'lom tanda zo'r natijalar beradi. Tuxum foizi oshirib tozalikni bular sevadi o'rtoqlar. Hamma tirik jonzot borki tozalik kerak baribir. Endi man itlarni nazarda tutmayapman.
İtler, şimdi itler en hatta ki uzun yere şey tazalıydı, yaş kurarı. Yani dışarılar çumur yapandır, sitkede çumur yap. Yakında bunlar kuvvetli hareket kılamız da halesin. Bu tarla videolarımız çözülüp gitti, miyim bari uzur. Videomuzdan kimdir cindi menfaat olsa, kimdir savalıge cevap olsa kursan bulamız. Videomuz bu tovuklarımızda el aldığından et vütkemin tecrübe esasıdır. Yani bu videoları kurup kulasa kılı çıkarsa bu lirgen halatlı göçün. Videoları kılıp aramız. İtibarlar için rahmet ki yeni videolarda kuruşkunca selamet bulirler, sağ bulirler. Videomuz yoksa like basıp koyasılar diye ümitlemem. Kızık kalları paylaşsak varsaların kurup uzları bir yeterli malumat oluşturduğum için ümitlemem. Sağ buluyla. Valla bugün 40 tavuğumuz 40 tavuğumu katı kurağımız var yerinde. Erki bütçemiz ortala çok kuzu 5 gram. Bu yani kırgında 5 öğle, 5 yarım öğle ileride. 1 yarım kilo, 1 kilo 600 kilo çıkardı, kilo etkisi. Bazı bana 1 kilo 900 kilo çıktı. Bu yağlı ucu sekin sekin kotarlı boradı, kotalar. Bir kilo 900 kilo tuxumlar. Bazıları daha da yoksa.